Qalb kasalligining 10 alomati. Banda iymon keltirgan bo'ladi, ammo Allohning amrlarini bajarmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishni da'vo qiladi-yu, sunnatga amal qilmaydi. Qur'onni o'qiydi, ammo undagi ko'rsatmalarni hayotiga tatbiq qilmaydi. Alloh unga ato qilgan barcha ne'matlardan bahramand bo'ladi-yu, ammo bular uchun unga shukrona keltirmaydi. Shaytonni dushman deb biladi, ammo unga qarshilik ko'rsatmaydi. Jannatga kirishini orzu qiladi, ammo buning uchun harakat qilmaydi. Do'zax o'tida yonishni istamaydi-yu, undan nari turishga ham urinmaydi. Har bir jon o'lim topishni biladi-yu, ammo u bilan yuzlashishga hozirlik ko'rmaydi. Odamlarning xatolarini qidirib g'iybat qiladi, ammo o'zi haqida unutadi. Insonlarni tuproqqa qo'yadi, ammo bundan saboq chiqarmaydi.